Xorazm viloyatining qator hududlarida 14-aprel kuni erta tongda kuchli shamol kuzatilgani bois elektr uzatish tarmoqlarida uzilishlar kuzatilmoqda. Bu haqida hududiy elektr tarmoqlari viloyat filiali xabar berdi. Ayni vaqtda yuzaga kelgan elektr energiyasidagi uzilishlarni bartaraf etish uchun barcha tezkor chiqish brigadalari jalb qilingan. Bunday holatda bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz, deyiladi xabarda.